Assalomu alaykum. Futzal bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionatiga tayyorgarlikning so'nggi bosqichini Humo arenada olib boryapti. Xabaringiz bor, Toshkentdagi uchrashuvlar aynan Humo arenada bo'lib o'tadi. O'zbekiston milliy terma jamoasining guruhdagi har uchala uchrashuviga aynan mana shu arena mezbonlik qiladi. Humo arenada futzal qoplamasi parket yotqizilgan va yangi maydonga moslashish jarayoni bo'lib o'tmoqda. Ayni vaqtda O'zbekiston futzal terma jamoasi Humo arenada ilk rasmiy mashg'ulotni olib boryapti. Jarayon to'liq FIFA tomonidan nazorat qilinmoqda. Intervyular, mashg'ulotlar faqat qisqa vaqt 15 daqiqa tasvirga tushirish uchun bizga ruxsat berilgan. Xullas, terma jamoamizda tayyorgarlik avjida. To'g'ri, tarkibda biroz yo'qotishlar bo'ldi, muammolar bo'ldi. Dilshod Rahmatov, bilasiz, jarohat olib so'nggi vaqt sardorimiz safdan chiqdi. Undan oldin ham 3 jarohat bo'lgandi. Lekin bosh murabbiy Jose Venancio Lopes bilan suhbatlashganimizda jarohatlarning o'rnini biz yopa oldik. O'zbekistonda yaxshi, sifatli o'yinchilar ko'p deb alohida aytib o'tdi. Jarohatlar biz uchun bahona bo'la olmaydi deb alohida ta'kidladi. Xullas, Humo Arena uchrashuvlarni qabul qilishga tayyor. 14 sentyabrdan 6 oktyabrga qadar Humo Arenada, shuningdek Buxoro va Andijonda futzal bo'yicha jahon chempionatini kuzatib borishingiz mumkin. Albatta, milliy terma jamoamizni qo'llab-quvvatlaymiz. Humo arenaga keling, o'yinlarni ko'ring, zo'r atmosfera bo'ladi. Humo arena yonadi. Xullas, terma jamoamizga jahon chempionatida omad tilab qolamiz.